Assalomu alaykum. Salomatlik baxtini izlayotganlar. Bugungi kunda global ekologiyani o'zgarishi va havolarni aynan ifloslanish natijasida biz yutayotgan havolarda har xil metal, chang, to'zon bizni sekin-asta nafas organlarimiz orqali tanamizni to'ldirmoqda. Bu sekin-astalik bilan kasalliklarni olib keladi. Lekin bizga bog'liq bo'lmagan o'sha havoni tozalay olmaymiz. Lekin biz o'zimizga bog'liq bo'lgan 3 ta narsani boshqara olamiz. Bu birinchidan biz albatta salomatlikni saqlash, ruhiy tozalanish ilmini bilish, o'rganish va unga amal qilish. Va ikkinchisi biz to'g'ri ovqat yeyishimiz va u bilan tirik to'g'ri ovqat bilan birgalikda suv balansini ushlashimiz. Uyqu va nafas olishlarimizni boshqara olamiz va eng muhim narsasi bizni tanamizga jo qilingan super shifokor immun tizimi kerakli oziqalar bilan ta'minlab o'z tanamizni himoya qila olamiz.